kişi özünü nuksanlı his kılışlığı. Özüge bolgen işancını yokluğu. Kiçkinaligidan unga sen qorasan, qorasan, qorasan desa şu qoraligidan bo'yni qisqa yashaydi. Shu kompleks. Bir odam quloqi katta bo'lsa, seni quloqing katta katta do'ursa, mana shu quloqini kattaligidan xijolat bo'lib yashaydi. Xullas, bo'yimi, burnimi, shaklimi yoki bir boshqa bir o'ziga tegishli bir narsadan xijolat bo'lib yashashdik. Bugun inshaalloh mana shu bola o'zini o'zi nuqsonli his qilishi boshqalardan kamdi, boshqalardan o'zini past qilish haqida suhbat qilamiz. Asarlarda keltiriladi, inson bolasi Allohning binosidir. Mana shu binoni vayron qilgan inson mal'un, la'natidir. Bola o'ziga o'zi ishonchi yo'q bo'lishligi, bo'yni qisilib qolishligi, buni asosiy sababi otasi bo'ladi yoki unga tarbiya berayotgan murabbiysi bo'ladi. Mana shu kompleksni bo'lib qolishligi bo'ladi. Farzandni xato ish qilgan paytda boshqalarni oldida urib so'kish, boshqalarni oldida tanqid qilish, ma'lumot qilishlik, boshqalarni oldida xijolat qilishlik. Shu narsa bolani qalbida mana shu kasallikni keltirib chiqaradi. Bu kasallikning nomi o'zini nuqsonli his qilish deyiladi. Va mana shu kichkinaligida unga kirib qolgan, qalbiga joylashib qolgan bu shuur umrini oxirigacha u bilan birga bo'ladi. Boshqalarni oldida taqqirlash, kamsitish, so'kish, haqorat qilish bolani asabi uchun, ruhoniyati uchun, psixikasi uchun juda bir salbiy ta'sir ko'rsatadi. Shuning uchun bolasi xato ish qilganda hammani oldida so'kayotgan, xatoga yo'l qo'yganda hammani oldida urayotgan ota bolani qalbini sindiryapti, ko'nglini cho'ktiryapti. O'zini noqis his qilishligining sabablari. Birinchidan, yoshligida ko'rgan tarbiya sababli bola mana shunday bo'lib qoladi. Muallimlar bor, juda qattiq qo'l bo'ladi, tili qattiq bo'ladi, eng yumshoq gapi eshak bo'ladi. Ikki gap birda eshak, sen odam bo'lmaysan, sen anaqa bo'lmaysan, bir ishda cho'ktirib turadi qalbini. Bu tinimsiz, mana shunday bir qo'pollikka, taqqirlashga, hammani oldida bir so'kish eshitib, malomatlanishlikka duch kelayotgan bola o'ziga o'zi ishonmay qo'yadi. O'zini boshqalardek bir komil inson deb his qilmay qo'yadi. O'zini qiymatini, qadrini bilmaydi. Biz bola xato qilmaydi deganimiz yo'q. Uni jazolash yoki tanbih bermaslik kerak unga deganimiz yo'q. Bola bor xato qiladi. Ash-sharofu mi'vanun deyiladi. Sharaf mana shu masalada ko'makchi bo'ladi. Ya'ni bir boladan xato sodir bo'lsa, uni darrov jazolab so'kib hamani oldida yerga urishdan avval tushuntirib, agar muallim bo'lsa, murabbiy bo'lsa, "Bolam, bu senga yarashmaydi. Sen falonchini bolasisan. Seni otang undoq odam edi. Sizlarning xonadoningizda bunaqa ish chiqishligi yarashmaydi" deb turib, bu bolaga sharafli xonadon bolasi ekanligini eslatilsa, bola shu ishdan to'xtaydi. Qilayotgan xatosini takrorlamaydi. Usta muallim, mohir murabbiy mana shu shuurni bolani qalbiga joylay oladi. Mana shu shuur go'zal axloqli bo'lishlikka bolani yetaklaydi. Biz ota-bobolarimiz falondagi odamlar bo'lganda faxrlanadi-yu, otalari bilan, bobolari bilan odamlar. Nasl-nasabi bir oliy insonlar bo'lganligi eslatiladigan bo'lsa, shularga loyiq zurriyot bo'lishligi uchun inson yaxshi tomon yurishligi oson bo'ladi. Mohir murabbiy, hikmatli ota bolasini qalbiga mana shu narsani joylay oladi. Hurmat ko'rsatadi, bolani o'ziga bo'lgan ishonchini orttiradi. Bizda qanaqa? Bir marta yolg'on gapirib qo'ysa, bo'ldi. Kim u? Yolg'onchi. Bir marta ukasini urib qo'ysa, jabbor. Singlisini qo'ldan biror narsani tortib olsa, zo'ravon. Biror narsani so'ramay olib qo'ygan bo'lsa, yosh bolalik qilib. Kim u? O'g'ri. Qoqilib qoladi mana shu narsa peshonasiga. Johil otalar mana shu nuqsonni, bola o'zini nuqsonli his qilishligini otalar farzandlarining qalbiga o'zi joylab qo'yadi, johil otalar.
Ve mana şu şuur karabiye kirgenden keyin bu farzan kamil insan buluştan tosulup kaladı. 60 kekiradi, 70 kekiradi, lekin yoshligi de mana şu kalbiga jalonib qolgan shuur u bilan birga ketadi. Ömrini oxirigacha rangidan xijolat bo'lib yashaydi. Ömrini oxirigacha qulog'idan yoki ko'zidan bir qandaydir tashqi ko'rinishdagi o'zini nazarida nuqson deb qaralgan narsadan bo'ynini qisib yashaydi. Aytdik-ku, inson Allohni qurib qo'ygan binosi. Bir binoda Alloh taolo uzunroq qilib quribdi. Bir binoda kengroq qilibdi. Bir binoda nima deymiz, sariq qildi, qora qildi. Bu Allohning ishi, birodarlar. Shuning uchun farzandlarimizni tug'ilgan paytda, eshitishni tanib qolgan paytda, uni oqligi, qoraligi, uzun qisqaligi, burni qulog'ini gapirib turib masxara qilishlik aslida uni ustidan kulishlik emas. Uni shunday qilib yaratgan Xoliq ustidan kulishlik bo'lib qolmaydimi? Na'uzu billah. Erkalatib aytamiz, qoravoy, qoravoy deb masalan. Mallavoy deb qo'yamiz. Shu narsa bolani ko'nini cho'ktiradi. Boshqalarda oldi mana shu narsadan xijolat bo'lib turadi. Buni birovga ayta olmaydi. Joylandi, umrini oxirigacha ketadi. Bilasizmi? Podshohning bolasiga Hazrati Oliyalari deb muomala qilinadi. Shuning uchun Hazrati Oliyalaridek turadi. Asir tushib qolib, qatlga hukm qilinsa ham bo'ynini egmaydi u. Qanday ketadi u? Hazrati Oliyalaridek ketadi. Mana shunday ketadi. Chunki yoshligidan mana shu shuur, hurmat, izzat, e'tibor singdirilgan. Men podshohning bolasiman deb mana shunday katta bo'lgan. Demak, otalar o'zlari singdirib qo'yadi bolalarini. Birinchi xato mana shu bo'ldi, ikkinchisi. Bolani o'ziga o'zi ishonmay qo'yishligi. O'zini nuqsonli his qilishining ikkinchi sababi bola xatoga yo'l qo'yganda begona odamlarni oldida boshqa odamlarni oldida uni jazolash yoki so'roqqa tutishlik. O'rtoqlarni oldi so'kib beramiz bolalarimizni. O'rtoqlarni oldi hurmatini yo'q qildik. Aka-ukasini oldida yerga urib beramiz. Aka-ukasini oldida bo'yni qisiladigan bo'lib qoladi. Shuning uchun hikmatli ota, hikmat egasi bo'lgan ota bolasidan xato sodir bo'lganda darro so'kmaydi. Darro so'kmaydi bolasini yoki nabirasini. Yolg'iz qolishini kutadi. Endi unga nima kerak? Sabr qiladi. Hech kim yo'q joyga olib borib turib, pachag'ini chiqarib olsa ham chiqurib, bola xafa bo'lmaydi otadan. Otam zo'r deydi. Urdi bo'lmasa, zo'r deydi. Zato nima qilmadi? Buroqlarni oldida xijolat qilmadi deydi. Esimizdan chiqmasin, yosh boladan xato sodir bo'ladi. Xato ish qiladi, faqat biz uni o'rnida jazolashlikka shoshilmaydik. Farosatli ota o'zini bolasini karomatini saqlaydi. Katta kishining oldida behurmat qilmaydi. Endi so'kish, doim kaltaklash shunda ham o'zi salbiy ta'sir qiladi bolaga. Endi boshqalarning oldida urib bersangiz-chi? Boshqalar oldida so'kib bersangiz-chi? Qarindoshlar yig'ilib qolganda o'zingiz masxara qilib berib tursangiz-chi bolangizni? Qarindoshlarning oldiga kelganing qoladimi shu bola? Demak, kim aybdor ekan bu o'rinda? Otalar yoki murabbiylar. Farzandlarni o'zini otasini ustidagi bo'lgan haqqi. Birinchi haqqi, birodarlar, Umar ibn Xattob so'zi, farzandingiz uchun pokiza ayolni ona bo'lishiga tanlashligingiz. Kunlardan birida Umar ibn Xattob roziyallohu anhuni oldiga bir kishi o'zini farzandidan shikoyat qilib keldi. Menga yomonlik qilyapti bolam, menga oq bo'lyapti bolam. Xalifa bolani chaqirtirdi, ota ham bola ham turibdi. Bolani malomat qilib ketdi xalifa. Allohdan qo'rqmaysanmi otangga oq bo'lgani? Otangga yomonlik qilgani Allohdan bir taqvo qilmaysanmi? Deganida yigit aytdiki, "Ey amiral mu'minin" dedi. Otalarni, farzandlarni usti haqqi borligini bilamiz. Farzandlarda ham otalarni usti haqqi bo'ladimi? Ha, bo'ladi dedi xalifa. Qaysi o haqlar? Xalifa javob berdi. Pokiza ayolni ona bo'lishiga tanlashi, farzandiga chiroyli ism qo'yishi va Qur'on ta'lim berishidir. Hali yigit xalifaning so'zini eshitganidan keyin, "Ey amiral mu'minin, meni otam bulardan birontasini qilgan emas" dedi. "Meni onam zinji, ya'ni majusiy bo'lgan.
İsmini ise cu'l deb qo'ygan. Qo'ng'iz zati, hasharot zati. Allohning kitobidan biror narsani o'rgatmagan dedi. Kitobdan bironta harfni o'rgatmagan dedi. Umar ibn Xattob otaga qarab turib, "Bolangni senga oq bo'layotganini shikoyat qilib kelsan-u, o'zi avval oq bo'lgan ekansan bolangga. Bolangni senga yomonlik qilayotganligidan shikoyat qilib kelsan-u, bolangga sen o'zing yomonlik qilib qo'ygan ekansan u" dedi. Ya'ni birodar, sizning ustingizda farzandingiz haqqi shuki, hali bolangiz dunyo yuzini ko'rmasdan turib, unga ona bo'lishlikka pokiza ayolni tanlashligingiz kerak. Muslima, pokiza, iffatli, hayoli, Allohdan qo'rqadigan pokiza ayolni tanlashlik kerak. Bu birinchi haqqi. Ikkinchi haqqi uni ismini chiroyli qo'yishlik. Shunday ismlar bor, aytib chaqirsangiz bola xijolat bo'ladi. Mana shu at yaxshi atmas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam farzandlarga chiroyli ism qo'yishimizni buyurganlar. Chunki qiyomatda ana shu ismi bilan aytib chaqiriladi. Rasulullohning oldiga biror odam kelsa, ismini so'rardi payg'ambarimiz, isming nima? Ismim falondaqa. Yo'q, sen ismi yaxshi emas ekan. Bugundan boshlab isming falondaqa. Darrov payg'ambarimiz almashtirib qo'yardi. Bir kishi keldi, isming nima dedi? Payg'ambarimiz u kishi Zaydul Xoyl dedi. La Zaydul Xoyl. Yo'q, sen Zaydul Xoyrsan deb payg'ambarimiz almashtirdi. Umar ibn Xattob aytdi, u senga oq bo'lishdan avval sen unga oq bo'lsan, u senga yomonlik qilishdan oldin sen unga yomonlik qilib bo'lsan. Bir kishi o'zini o'g'liga sen cho'rini bolasi bo'lib turib menga gap qatarasanmi dedi. Bu bola shu otani cho'ridan bo'lgan farzandi edi. Cho'ridan bo'lgan farzandam otani farzandi. Shunda bola otasiga aytdi, "Ey ota" dedi. "Vallohi onam cho'ri bo'lsa ham sizdan yaxshiroq ekan baribir" dedi. Otani achchig'i kelib, "Qanday qilib mendan yaxshi bo'ladi? Axir men ozod odam bo'lsam, onang qul bo'lsa, cho'ri bo'lsa, qanday qilib mendan yaxshi bo'ladi?" Bola aytdi, "Chunki meni onam ixtiyorni chiroyli qilgan ekan. Meni xur insondan tuqqan ekan. Siz esa yomon ixtiyor qilibsiz. Meni cho'ridan dunyoga kelishimni xohlabsiz" dedi. "Ota tanlashda onam to'g'ri ish qilgan ekan, lekin ona tanlashda siz menga yaxshi ish qilmagan ekansiz. Onam cho'ri bo'lsa ham sizdan afzal ekan" degan ekan. Demak, farzandni o'zini otasidagi haqlari bu pokiza ayolni ona bo'lishligiga tanlashligi, chiroyli ism qo'yishi va dinni o'rgatishi. Mana shu uchala haqqini bajarsangiz, farzand sifatida otani haqqini chiroyli ado qiladi. Qaytarib aytaman. Pokiza ayolni tanladingiz. 1. Chiroyli ism qo'ydingiz. 2. Agar uchinchisi bo'lmasa haqqingizni bajarmaydi. Uchinchi haqqini bermasangiz, Allohni tanitmasangiz, sizni haqqingizni bermaydi. Chunki sizni kimligingizni ham tanimaydi-da unda. Robbisini tanimaganidan keyin. Bolani topib o'zini holiga tashab qo'ygan otalar bor. Tarbiya bermaydi, shug'ullanmaydi, mehnat qilmaydi, lekin farzandini komil inson bo'lishini xohlaydi. Qoida. Bolaga hech narsani ta'lim bermasdan turib, xato qilib qo'ysa, jazolashlik noto'g'ri. Qaytaramiz. Bolaga hech narsani o'rgatmasizdan turib, bola bilmasdan bir xatoga yo'l qo'ysa, jazolashligingiz noto'g'ri. Endi hech narsani o'rgatmadingiz, xato sodir bo'lgandan keyin gumratib urib qoldingiz. Bu siz tomondan yaxshi ish bo'lmadi. O'rgatish kerak. Bolam unday qil, bolam bunday qilma. Masalan, o'rgatganingizdan keyin bir xato yo'qlaydigan bo'lsa, bir marta ikki marta ogohlantirasiz, keyin jazo bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan bir yosh yigit ovqatlanib o'tirgan edi. Ovqat yeyishlikda xato yo'l qo'yayotdi. Rasululloh aytdilar: "Ya g'ulam, samillaha va kul bi yaminik va kul mimma yalik." Ey bolam, bismilloh de. O'ng qo'ling bilan ye, o'zingni oldingdan ye. Ta'limmi shu? Ta'lim. Shundan keyin ham agar
xatoga yo'l qo'yadigan bo'lsa, chora ko'rish mumkin. Bir odam chop qo'li bilan yedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'ng qo'ling bilan ye dedi. Ya Rasululloh, yeya olmayman dedi. O'ng qo'ling bilan ye dedi. Yeya olmayman dedi. Yeya olmagin dedi payg'ambarimiz. Shu odam umrini oxirigacha o'ng qo'li bilan ovqat yeyolmasdan o'tib ketgan. Darrov payg'ambarimiz uni yeya olmagin demayapti. Aytyapti, o'ng qo'ling bilan yegin. Shu sunnat, shu to'g'ri bo'ladi, shu Allohga mahbub bo'ladi desa, yeya olmayman deyapti. Unda yeya olmagin dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Abu Hurara radhiyallohu anhu'dan, Jami'us Sahih'dan, "Allimu va la tu'annifu, fa innal muallima khayrun minal muannifi." Muallim o'rgatuvchi. Odam qattiqqo'l, qo'pol, shafqatsizlik qiladigan odamdan yaxshiroq. Xato qildi, urib tarbiyalash mumkin. Xato qildi, tushuntirib tarbiyalash mumkin. Urib tarbiya qilishlikdigina o'zini ishlatadigan odam yaxshi odam bo'lmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga bir yigit kelib, "Ya Rasululloh, menga zino qilishga ruxsat bering" dedi. Mana xato sodir bo'ldi. Kimga aytyapti bu gapni? Muhammad Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, Habibul Haq, rahmatan lil alamin bo'lgan, Allohning insoniyatga rahmati bo'lgan zotga kelib, "Ruxsat bering, men zino qilaveray" deydi. Yuziga bir shapaloq urib, "Nima deyapsan? Menga shuna deysanmi? To'ramlingdan men kimman bilasanmi?" deb turib, payg'ambarimiz jerki berdimi? Ha, yonboshdagi sahobalarchi jirkishi vardı. Nima deyapsan deyishdi. Ammo payg'ambarimiz nima ishtibdi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hayotini yaxshi o'rganishimiz kerak. Zinoga ruxsat bering deb keldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalari hammasini jahli chiqdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima dedi? Bu hadis Imom Ahmaddan Abu Umoma Bohiriy radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan. Fata min Qurayshin ata an-nabiyya sallallohu alayhi va sallam fa qala ya Rasululloh i'zanli fi zina. Qurayshlik bir yigit kelib payg'ambarimizga, "Ya Rasululloh, menga zino qilishga ruxsat bering" dedi. Ahmoqlik desa bo'ladimi? Bo'ladi. Kaltafahmlik desa bo'ladimi? Bo'ladi. Kimga aytyapti bu so'zini? Muhammad alayhisalomga. Odamlar jirkib berishdi. Payg'ambarimiz yaqaroq edi. Keldi. Qola atuhibbu li ummika, onangga ravo ko'rasanmi zinoni dedi payg'ambarimiz. Qala la vallohi ja'alani allohu fidaka, ota-onam sizga fido bo'lsin, jonim fido bo'lsin sizga ya rasululloh, xolamayman dedi. Vala nasu yuhibbunahu li ummahatihim, odamlar ham xuddi shunga o'xshagandek onalariga zino ravo ko'rmaydi. So'ngra aytdilar, afatuhibbu li ibnatika, qizing uchun ravo ko'rasanmi shu zinoni? Yigit yo'q dedi. Odamlar ham qizlarga ravo ko'rmaydi dedi. Atohib buxli uxtika, opa singlingga ravo ko'rasanmi zinoni dedi. Yigit yo'q, Allohga qasam dedi. Odamlar ham opa singillarga ravo ko'rmaydi bu narsani dedi. Atohib buxli ammatika, ammangga ravo ko'rasanmi shu zinoni? Yigit yo'q dedi. Rasululloh, odamlar ham ammalarga ravo ko'rmaydi dedi. Atuhibbuhu li xolatika, xolingga ravo ko'rasanmi zinoni? Yo'q dedi. Odamlar ham xolalar uchun ravo ko'rmaydi dedi. Ta'limni ko'ryapsizmi? Bitta-bittadan aytyapti. Mo'min kim edi? O'ziga yaxshi ko'rgan narsani boshqalarga ham ravo ko'rgan kishi edi. Ravo ko'rasanmi o'zingga? Yo'q, ravo ko'rmayman. Demak, boshqalar ham ravo ko'rmaydi bu narsani. Ta'limni qarang. Ta'limni qarang. Qola فوضع يده عليه وقال اللهم اغفر ذنبه وطهر قلبه وحسن فرجه. So'ngra payg'ambarimiz o'zini muborak qo'llarini shu yigitni ko'ksiga qo'yib turib duo qildi. Parvardigor, uni gunohini kechirgin. Qalbini poklagin va farjini saqlagin. Qala falam yakun ba'da zalika al-fata yaltafitu ila shay'in. Mana shu duodan keyin yigit hech narsaga qaramaydigan bo'lib qoldi. Zinodan bo'lgan biror narsaga e'tibor bermaydigan bo'lib qoldi. Ana birodarlar, uslub. Ana birodarlar, ta'lim. Payg'ambarimiz oldidan turib chiqib ketayotganda bu yigit uchun zinodan ko'ra yomonroq narsa yo'q edi.
Tarbiya shunaqa bo'ladi. Tarbiya shunaqa bo'ladi. Tortamiz shart. Tars etkizib turib. Aqli yetmagan yosh bola otasidan so'radi. Osmonni kim yaratgan? Alloh yaratgan. Yerni kim yaratgan ota? Alloh yaratgan. Allohni kim yaratgan dedi. Tarsaki bilan qo'ydida, "Hey, ahmoq, kofir bo'lding," dedi. To'g'rimi shu? To'g'rimi shu? Bu taqvodor ota-da bu. Birodarlar, Alloh taolo xoliq, yaratuvchi. Bu kichkina bola aqli yetmasdan so'rab qo'ygani bilan Alloh taolodan xoliq degan sifat tushib qolmaydi. Chiroyli yo'li bilan bolasiga tushuntirishlik kerak. Bola nimaga so'rayapti? Shu narsani bilmas ekan, bilmoqchida. Har so'raganda tarsaki yo'rsa nima qiladi oxiri? Qo'y deydi. Qo'y deydi, nima qilamiz? Bab dadam so'kib beradi deydi. Urushib beradi. Undan ko'ra indamay yuraveray deydi. Dunyoni siz orqali tanimoqchi bo'lyapti. Siz bir deraza edingiz bola uchun. Dunyoni ko'ray deb sizni ochib deb bo'lsa shay yopyapsiz. Siz o'zingizni bolangizga ta'lim bergani toqatingiz yetmayapti. Qayoqdan u bog'cha opasi ta'lim bersin 30 ta bolaga. Endi bola bog'chalarda ayblamoqchi emasman. Faqat e'tibor beringlar. Bir dona bolangizga, bir dona o'g'lingizga, qizingizga sizni toqatingiz yetmayapti. O'zingizni bolangiz pushtikamaringiz. Endi qaraqa 30 ta bolaga siz xohlagandek ta'lim bersin. Bola o'zi aytayotgan so'zini ma'nosini bilmasligi mumkin. Shuning uchun uni jazolamaslik kerak, so'zini ma'nosini bildirishlik kerak. Bu ham bitta qoida. Bu ham bitta qoida. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarida tuyasini yo'qotib qo'ygan kishining qissasi keladi. Ko'pchiligimiz xabarimiz bor. Bir kishi sahroga chiqdi, tuyasining ustiga hamma oziq-ovqatini ortib olgan. Tuya qo'lidan chiqib ketdi. Suvi ham, ovqati ham, kiyimgichagi ham yo'q tuyaning ustida. Quvoladi, yeta olmadi, qochib ketdi. Sahroda o'rtasida na ovqati bor, na suvi bor, qoldi. O'lishi aniq. Taqdirga tan berib yotdi, uxlab qoldi. Bir vaqtdan keyin uyg'onib ko'zini ochib qarasa, tuya turibdi ustida. Shart turdida tuyani ipidan mahkam tutib, xursand bo'lganidan, "Ya Robbi, ana robbuka va anta abdi." Ey Robbim dedi shoshilib, xursand bo'lib. Men seni Robbingman, sen mening bandamsan deyordi. Kufr kalimasini aytdi. Lekin qasdan aytdimi? Payg'ambarimiz bu odam kofir bo'ldi dedimi shu hadisni aytib turib? Yo'q. Nima dedi? Anavi badaviy tuyasi sababli xursand bo'lganidan ko'ra Alloh taolo bandasining tavbasidan ko'proq xursand bo'ladi dedi. Demak shu gapni gapirib qo'yib turib kofir bo'lmabdi u. Chunki bilmasdan shoshilib adashib aytibordi. Shuning uchun bolalarimizdan biror bir adashib so'z chiqib kelsa darrov jazolamaylik. Tushuntiraylik. Tushuntiraylik. Qorilardan biri chiroyli qilib Qur'on o'qib berdi. Juda ham chiroyli Qur'on o'qidi bir solih odam. Bir odam uni qiroatini yaxshi ko'rib, haligini bir solih odam sanab oldiga kelib nima dedi? Men dedi qoriga qarab solih kishilarni yaxshi ko'raman. Men solih kishilarni yaxshi ko'raman, ammo ulardan emassiz deyordi. Hali qori so'kib yonidan haydab yubordi. Bu unaqa demoqchi emas edi. Men solih insonlarni yaxshi ko'raman, ammo ulardan emasman demoqchi edi. O'zini aytmoqchi edi, ulardan emasman demoqchi edi, lekin ulardan emassiz deyordi. Haydab soldi. Shuning uchun istibyon qilishlik kerak, tushuntirib berishlik kerak. Savol so'radi. Allohni kim yaratgan deb. O'zi savol so'rayotgani sizdan bo'lasiz. Yaxshilikni belgisi birodar. Savol so'rayotgani yaxshilikni belgisi. Sababi siz bilan bolaning o'rtasida devor yo'q hali. U dadil kelib sizdan so'rayapti. Sizga qalbini ochyapti. Yozing meni qalbimga deyapti. Nima to'g'ri, nima noto'g'riligini. Agar siz yozmasangiz ko'chadan yozib oladi. Savol so'rayotgani yaxshi. Ammo savolga qo'pol javob berib, dag'al javob berish yodigan bo'lsangiz, ilmdan to'sib qo'yasiz. Bir marta savol berib, noma'qul, mantiqsiz, bema'ni soldingiz betiga. Yana bir marta adashuvdi, tepdingiz. Qo'y deydi, so'ramay qo'yaveradi. Shu bilan qalbini siz uchun yopib qo'yadi.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatına müracaat kılamız. Bir arabi aytadı. Men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen birge namaz okurken ben bir kişi namazda aksi vurdu. Şükürü bir vardı. Bu hadis Cami-i Sagir'den Ebu Hurayra radıyallahu anh koydu. Haliyinge karab, yarhamuki Allah da koydu. Sahabalar hammasi şunu okur işte. Bunların namazda. Ne memeyi karışa sen dedi. Kurup getirdiler, memle işleri ne dedi. Arabi. Sahabalar ayağlarını vurup kalıştı. Bu sahra ayet dedi. Ular beni cimit mahşub olayken yine düşündüm de cimbi oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazını tüketkenden keyin beni çakırdı. Ata anam uzatke fida basın. Uzaptan avval hem, uzaptan keyin hem, mehriban rah, güzel rah muallimi körmeken ben. Allah yıkasam söhme diyen beni. Uruşma diyen, cirkiyeme diyen. Ne mi dedi? Kale, inne hâzihi s-salâ, la yasluhu fîhâ şey'un min kelamin nâs. Bu namaz. Onda adamlarda sözüden brantasını yapırıp o miydi? İnnemâ hiye tasbih ve takbir ve kiraatul Kur'an. Elbette namaz, o tasbih, takbir ve Kur'an tilavatı dedi. Ana ta'lim brantalar. Ana ta'lim. Ondan en meşhur kısa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mescidine girip bir Arabi devalge siydi, bavul kıldı. Mescidine girip devalge siydi. Biz ne kılardık? Eğer bizim mescidimizde girip buraya, şimdi de hemen kürsettirip devalge kalıp siyip kosa. Hud düşü işte sahabaların kılıçtı. Yakasını alıp kılıçtı hamasın. Sahabalar özlerinden talep kılırken adabı talep kılıçtı. Ve halen ki sahrayı o için burası ad dinerse. Terbiye görmeyen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tek koylası yuvasın dedi. Çünkü bunu ayıp da bilme yaptı da o. Bizi yaşbolarımızdan bilmedi de bunu ayıplı gene. Siyip oldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kifakar su bulan yuvarıyor dedi. Halge Arabiye şimdi. Ey Allah, beni cennet kekirgiz, Muhammed de cennet kekirgiz, başka hiç kim kekirgizmedi bu akıllı. Her bitti işimizde siz bilen bizi ibret boyan Resulullah'ın kıyan muamelesini karayın. Çünkü bilmeydi bu. Bilmeydi bu. Demek avf kılınadı. Mescid kesiyken bu sayem avf kılınadı. Yani de öz yüzü balayızı avf kılıştaki kuvvet izletmeydi mi? Allimu ve la tuannifu fe innel muallime hayrun minel muannif. Muallim, talim bir adıyan adam. Katkollik, şafkatsizlik kıladıyan adamdan afzal. Söküp urgandan köre balanı bana şu hata kıyanda. Şüntürüp koyun adam avzara buladı. Talimde katlı kolluydan köre rahim şafkat körsatıp koyuştuk doğru rağ buladı. 40 kekirgen adam eti yaptı. 15 yaşar payetimde bir iş kıyan ben otem bana şu işimden kelime geçince bir muamla kıldı ölgünümce unutmayayım ben dedi. 15 kekirgen bala dadasının maşinasını minip, ap çıkıp yatıp, avariye kıvaradı. Üç gün geçip üyge kelameyi yürüdü. Yani kayakka baradı, ahri keledi. Korkup, havatır bilen, aybı boynuda, hatasını düşünüp, boynunu kısıp üyge keledi, atası söhme diyem, uruşma diyem. Bunu onu geldi ki, balam, gam, kıma, satı vardı maşinanı, hıcalat olmadı. Bilesin, kalbi yıkanıka tasar kıladı. Ne bana kütken edi? Bakırış gereğiydi, söküş gereğiydi, uruş gereğiydi, üyden haydap çıkar varış gereğiydi. Lekin ota bunu aksini kıldı. Yumşalı kıldı. Bana şu kıyan işi, bu yiğitini 25 yıldan keynem, 40 yaşar payeti diyen kalbini maşetinde turuttu. Ve bana şu otasını kıyan işi tüfeğiyle, bala otası geçinlikle mehriban farzant oldu, ölgün için otasının hizmeti de turdu. Çünkü buradalar urup cezalaşlık hemen koludan keledi. Cahilis giden payette saçı alıştık. Ama avf kılıp, çüşüntülük, peçilik koştuk hemen koludan kemiydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünnetlerine tabbik kılgen ata bu akıllı kişidir. Atalar buladı, ailede
yumshoq muomala qiladi, halim bo'ladi, muloyim bo'ladi. Bunday xonadonda ota ozgina qilgan harakati bilan bir katta natijalarga erishadi. Yana shunday bir xonadonlar bor. Bu xonadonning otasi badjahl bo'ladi, doim baqir-chaqir qiladi, so'kadi, urushadi, janjal bo'ladi, go'yoki bu jahannamning bir parchasiga o'xshaydi bu uy. Bir yigit kelib zino qilishga ruxsat so'radi. Yana bir kishi namozda turib gapirdi. Bunga guvoh bo'lgan odamlar hammasi vokali odamni shu qilgan beadabligi uchun bir ta'zirini berishlikka urinishdi, lekin payg'ambarimiz halimlik bilan, yumshoqlik bilan, sabr bilan ikkalasiga chiroyli bir suratda ta'lim berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan kimlar yashagan bir zamonda? Sahroylar. Ta'lim tarbiyadan bexabar, unga bir sahroda bir o'sib qolgan odamlar, Rasululloh sabr qildi ularga. Kap-katta kishi masjidga kirib bavl qilishligi. Inson aqli qabul qilmaydi bu narsani. Birodarlar, dinimiz yengillik dini, og'irlik dini emas. Arabiyun bala fil masjidi fasara an-nasu ilayhi liyamna'uhu. Bu hadis İmom Buxoriyda keltirilgan, Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan. Bir arabi masjidga kirib bavl qildi. Odamlar uni to'xtatish uchun o'rinlardan qo'zg'alishdilar. Qala lahum Rasulullah sallallohu alayhi va sallam da'uhu ahriqu ala bawlihi dhanuban mimma fa innama bu'istum muyassirin va lam tub'asu mu'assirin. Rasululloh tinch qo'ylar uni dedi. Uni bavlini bo'lmanglar dedi. Ya'ni siyvolaversin dedi. Ana shu bavlining ustiga suv oqizinglar. Albatta sizlar yengillatuvchi qilib yuborildinglar. Og'irlashtiruvchi qilib emas. Din, birodarlar, yengillik, mashaqqat emas. Qiynamanglar. Qarang, bu odam agar shu bavlini to'xtatsa, oxirigacha yetkizmasdan, unga bir kasallik yetadi. Payg'ambarimiz deb qo'yinglar deyapti. Hamma uni qilgan ishini xatoligini bilib, ko'rib, uni bo'g'ib qo'ymoqchi. Ammo payg'ambarimiz u bilmasdan qilayotganligini tushunganligidan, hikmatidan tek qo'yinglar dedi. Bundan tashqari, agar hozir agar buni to'xtatamiz deb tursa, haligi siygan holda qochadi. Bavli har yerga yayiladi. Uni o'rniga bir yerga bavl qilsin, bavli bir yerda bo'ladi, uni yuvib tozalashligini nima oladi, oson bo'ladi. Shuning uchun mana shunday bir masjid qavmi uchun ular namoz o'qiydigan, dars eshitadigan bu masjidga kirib bavl qilishlik bu qavm uchun juda katta haqorat. Masjid qavmi uchun bundan katta haqorat bo'lmaydi. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hikmat bilan, yumshoqlik bilan buni tarbiya qildi va nima deb duo qilganini bildinglar. Bavlini tugatib, shtonini baylab, "Ey Alloh, meni jannatga kirgiz, Muhammadni jannatga kirgiz, boshqa hech kimni kirgizmanga jannatga" dedi. Demak, muloyimlik, lutf, sabr bilan tarbiya qilinadi farzandlar. Rasulullohni mana shu muloyimlik qilgan, yumshoqlik qilgan, lutf ko'rsatgan ro'nlardan yana bitta misol. Kunlarni birida bir top ashoblari bilan Rasululloh o'tirib, tuya go'shtini yeyishdi. Shu yeb o'tirganda bittasidan yel keldi. "Ey, kimni o'zirding?" demadi payg'ambarimiz. Bizda darrov hammamiz qarab xijolat qilib tashlaymiz-ku. Biz huzurlanamiz birodar xijolat bo'lganidan. Betini qizartirgani, bir uyatga qoldirganidan, qolganidan mazza qilamiz biz. Rasululloh nima qildilar? "Kullu man akala lahma jazurin falyatawadda." Go'shtli bo'lgan ishga yeb bo'lishganlardan keyin kim dedi, "Mana shu tuyani go'shtidan yegan bo'lsa turib tarot qilsin" dedi. Sahobalar, "Hammamiz yedik-ya Rasululloh" dedi, "Hammanglar tarot qilinglar" dedi. Boyagi odamni xijolatga qo'ymadi. Boyagi odamni harajga qo'ymadi. Allohning rahmati bo'lsin payg'ambarimizga, birodarlar. O'rganmaymizmi? Biz agar mabodo kim sezmay qolgan bo'lsa, nima qilamiz? Chaqirib yurib aytamiz, "Mana qildi, mana qilib qildi." Shuning uchun, birodarlar, musulmon odam yumshoq tabiatli bo'lishi kerak. Muloyim bo'ladi, shirin so'zli bo'ladi, mushkulalarni hal qilib olishiga oson bo'ladi. Endi hammamiz ham jahlimiz chiqadi, hammamiz ham odammiz. Odam bo'lganimizdan keyin jahli chiqadi, peli tutadi. Bor hammamizda.
Ama imkon kadar bolalarni tarbiyasida mana shu g'azabni yutishligimiz kerak bo'ladi. Bir kishi 10 ga kirgan bolasini tabibning oldiga olib bordi. Tabib bolani ko'rish uchun otasini oldiga yechintirdi. Yechintirdi, hali bola jo bavul qovardi, siy vardi. Tabib ustiga siydiga tegdi. Otani holini tasavvur qiling. Yer yorilsa, kirib ketsa. Shunda tabib nima dedi? Xijolat bo'lmang dedi. Ha bunaqa ish bo'lib turadi, ishimiz shunaqa, o'rganib ketganmiz dedi. Otani xijolatchilikdan chiqarib qo'ydi. Qani odamsiz, odam podam boqmabsiz, ustimga ham siyvoradi, men achiq tashqariga demadi. Bu yana aylanib kelib turib, musulmon odamga yarashadigan halimlik, yumshoqlik. Muloyimlik, yumshoqlik tarbiyada. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Buxoriy va Muslimdan keltirilgan hadis, Oyisha onamiz roziyallohu anha. Inna Alloha rafiqun yuhibbur rifqa fil amri kullihi. Albatta Alloh taolo dedi payg'ambarimiz, muloyimdir. Yumshoq kechirimlidir. Har bir ishda muloyimligini yaxshi ko'radi. Muloyimlik qaysi ishda bo'lsa, shu ish chiroyli bo'ladi. Inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu. Muloyimlik, halimlik qaysi ishda bor bo'lsa, mana shu ishni chiroyli qiladi. Qaysi ishda yumshoqlik, muloyimlik bo'lmasa, bu xunuk bo'ladi bu ish. Boshqa hadis aytadilar payg'ambarimiz Jarir ibn Abdullohdan, Imom Muslimdan keltirilgan. Man yuhram ar-rifqa yuhramil khayra kullah. Kim muloyimlikdan mahrum bo'lgan bo'lsa, hamma yaxshilikdan mahrum bo'libdi. Dag'al, qo'pol odamda yaxshilik bo'lmaydi. Chunki eng katta yaxshilik bo'lgan muloyim yumshoqlikdan mahrum bo'libdi bu inson. Biz farzandlar tarbiyasi haqida gapiryapmiz. Biz o'zimizni kelajagimiz haqida gapiryapmiz. Biz juda ham baland imorat qurish haqida gapiryapmiz. Bunaqa baland imorat qilishi uchun birodarlar katta sabr kerak bo'ladi. Ha, jahliz chiqqan paytda bolangiz qilgan xatosi uchun so'kib qo'yish, urib qo'yish oson va sizga yoqimli bu. Ichingizdagi zaharni chachib oldingiz, bo'shadingiz. Ammo bolaga qanaqa ta'sir qiladi? Shuning uchun ta'lim uchun birodarlar mehnat kerak, sabr kerak, qanoat kerak. Ba'zida endi har qanday boladan ham xato o'tadi, otalar bo'ladi, uradi. O'zi asli urushlikdan avval ta'lim berganmisan degan savolda o'tgan safar hal qildik. Avval o'rgat, ogohlantir, shunda ham xato qilsa shunda jazola. Endi avval o'rgatmaydi, tushuntirmaydi, xato sodir bo'lganda uradida nima uchun urganligini ham aytmaydi. Kalta yedi qolaveradi. Biz bolani ko'yini cho'kishligi, o'zini nuqsonli his qilishi, boshqalardan men kamman degan shuurni paydo bo'lish sabablarini ko'ryapmiz. Bolani o'ziga o'zi ishonchi yo'q bo'lib qolishligi, o'zini noqis his qilishi, boshqalardan kam deb bilishligini sabablardan yana bittasi uni hamma sharoitini mukammal muhayyo qilib berishlik. Nimani so'rasa qilib beriladi, nima talab qilsa bajariladi. Oppog'oyim bo'lib qolgan. Hech qanday yelkasida mas'uliyati yo'q. Hamma ish otani zimmasida. Hamma yog'ini siz qilib beraversangiz, kattaroq bo'lib qolgan paytda bir ish qilgani o'ziga ishonmay qo'yadi. Masalan, hech bo'lmasa svetni kvitansiyasini qo'liga berib, bolib to'lab ketsa, uddasidan o'tadimi 10 yashar bola? Pulni ishonib bo'lmaydi-da domlar. Yoki bo'lmasam, ertalabda bir 4 ta issiq non olib kelishiga, men bolam, 1-chi sinfda o'qidigan, bor, non olib kel, desa, borib olib keladi-da, shu ishni bajarganligiga o'zi quvonadi va o'ziga ishonchi ortadi. Men ham boshqalardagi odam ekanman degan narsa bo'ladi. Qo'y, bu diplom olmaydi, bor, bor, akangga ber. Qo'y, bu yana nimasini olib keladi. O'tgan safar aytdik-ku, bola loy bo'lsa, otangni kul ol. Bu loy lug'at narsa yasashi mumkin bundan. Yoki hech narsa yasamasligi mumkin. Qo'rqoq jur'atsizmi? Bunga siz o'zingiz aybdorsiz. Bolani yana shu kasalga chalinib qolishining sabablaridan bittasi ota-ona farzandini oshiqcha yaxshi ko'rib erkalatishi. Po'palashi oshiqcha. Shu ham bolani o'ziga ishonchini yo'q qilib qo'yadigan omillardan.
qurbon haytimida yoki bir aqiqa munosabati bilanmi bir jonivorni so'ydingiz, go'shini 3-4 ta xaltaga soldingiz, bering qo'liga. 10 yashar, 7 yashar bor eplaydi, ol bor, tarqatib ber qo'shnilarga. Tarqatib bergandan keyin bilasizmi, katta odam daqa kirib keladi. O'ziga ishonchi ortdi. Ya'ni menga shu go'shni ishonib berishdi. Oborib beradi-da, so'rang. Berib keldingizmi o'g'lim? Qana qilib berdingiz? Gapiga quloq solib qo'ying-da, o'ziga ishonchi ortadi. Keyin safar bir ishni buyursa, dadil chiqib ketadi. Yoshligida yetim qolgan bolani ko'rganmisizlar? Sharoit og'irligidan, hayot majbur qilganidan ertaroq katta bo'lishga majbur bo'lgan. O'ziga ishonchi ertaroq paydo bo'lgan qalbida. Chunki ukalarini, onasini bir mushkulasini hal qilish uchun, yegani bir ovqat top kelishi uchun ertaroq katta bo'lishga majbur bo'lgan. Ertaroq o'ziga bo'lgan ishonchi paydo bo'lgan. Ammo ota-onasi bor bo'lganlar, taltaytirib boqilganlar 40 ga kirganda ham o'sha otasini, enasini xonasidan chiqa olmaydi. Xudo berganiniki 15 ida bosh, Xudo urganini bolasi 30 ida yosh. Nimaga 30 ida ham yosh? Chunki o'sha kichkinaligidan bu bolani o'ziga o'zini ishonchini ziyoda qilib katta qilinmagan. Bola o'zini nuqsonli his qilishligi, o'zini boshqalardan kam deb his qilishligining sabablarini ko'ryapmiz. Shulardan bittasi ota-ona oshiqcha po'palashib bolasini. Bolasiga biror narsani ishonib topshirmaslik. Masalan, bir odam bolasini uylaydi, qo'liga pul bersa, borib bozor qilib kela olmaydi uyga. Nimaga desa, uylanguncha bo'lgan hayotida bir marta shu ishni qilmagan. Yoki qizini turmushga berishdan oldin ona ta'lim tarbiyani o'rgatmagan, ovqat pishirish, non yopishdi, uy tutishlikdi, erga bergandan keyin qiynalib qoladi. Ettaroq boshlashlik kerak bolalarni odam qatori qo'shishlikka. Evlo olasan, qilasan, bor. Bering mashinangizni yuvsin bir amatda. Yuv bo'lgandan keyin bilasiz qanaqa bo'lishini. Zato yuvdi-da. Dadamning mashinasini men nima qildim deydi? Yuv berdim deydi. Tushunarliga birodarlar. O'ziga ishonchi ortishiga yordam beraylik. Nimanidir yuklaydi ularga. Demak, bolasini ortiq darajada ehtiyot qilib, ularni mas'uliyatli bo'lishga odatlantirmagan ota keyinchalik bolasini o'zini nuqsonli his qilishiga sabab bo'ladi. Bering, qilsin, bussin, tuzatsin, eplasin, o'rgansin. Oshiqcha erkalatilgan bola taltaytirib katta qilingan bolani jamiyat qabul qilmaydi. Sinfdoshlari ham qabul qilmaydi bunaqa bolani, jo'ralari ham qabul qilmaydi, hayot ham qabul qilmaydi. Avvalgi darslarda aytib o'tganmiz. Xalifa Muoviya ibn Abu Sufyon nihoyatda bir xushyor, halim, zaki kishilardan edi. Bu kishini halimligini sinashlik uchun ikkita odam garra o'ynadi. Bir bolaga aytishdiki, xalifa minbarga chiqib ketayotganda bir qarab ko'zingni qisib qo'ydi. Ya'ni g'azab qiladimi bu qilgan beadabligiga yoki halimligi tutadimi? Hali bola shuna qildi. Xalifa minbarga chiqib ketayotganda haligi bolaga ko'zi tushib qoldi xalifani. Ko'zini shunday qisib qo'ydi xalifaga qarab. Xalifa aytdiki, xushyor odam edi, daholardan edi bu kishi. Bunga kimdir o'rgatib dedi-da, parvo qilmadi. Shu qilgan ishiga jazo olmadi. Shu yigit keyinchalik boshqa xalifaga shunday qilib ko'zini qisdi, bu xalifa uni qatl qilishga buyurdi. Odamlar aytishdi, bu bolani keyingi xalifa qatl qilmadi. Muoviya ibn Abu Sufyon qatl qildi deyishdi. Nimaga? Shunday qilgan ishiga parvo qilmasdan o'z xoriga tashab qo'ygan edi. Shuning uchun farzandlarimizni jamiyat qabul qilmaydigan darajada taltaytirib olgan bo'lsak, ularni jamiyat qabul qilmayapti emas. Biz o'zimiz qabul qilmaydigan qilib qo'ydik. Bu ayb kimda? O'zimizda. Taltaytirib boqasiz. Patinkasi bilan kirib kelaveradi gilon ustidan, to'shak ustidan, ovqat ustida xohlaganini qiladi. Indamagansiz, odob bermagansiz, qarindoshiga olib bordingiz bu bolani. Xuddi o'sha ishini qilaveradi. Patinkasi bilan gilonga chiqib ketaveradi. Ular shu bolani yomon ko'radimi? Yo'q. Otasini yomon ko'radi. Rahmat kimga aytilinadi? La'natchi. Padaringa la'nat. Mana qildi-ya deydi. Yoki otangga rahmat shunday qilib tarbiya bergan deydi. Rahmat olib berayotgan bo'lsa ham, la'nat olib berayotgan bo'lsa ham, bu o'zimizni qilgan xizmatimizni samarasi.
Qarang, salaf solihinlarda biz hozir o'qiyotgan tarbiya ilmi, tarbiya programmalari, manhajlari bo'lmagan ekan. Bizga o'xshab ko'p eshitmagan ekan. Kitoblar qo'lida alohida tarbiya haqida yozilgan kitoblar bo'lmagan ekan, lekin tarbiyani zo'r qilgan ekan ular. Ular bilganiga amal qilgan ekan. Bizga o'xshab ko'p narsani eshitib, tashab qo'ymagan ekan. Masalan, o'sha bolasini taltaytirib olgan odam, bolasini qiynashini xolamaydi-da, maktabda baholar yaxshi bo'lmayapti desa, parvo qil, qilmaydi. Mayli, keyingi yil yaxshi o'qib ketadi deydi. Bir yil yaxshi o'qimasa, keyingi yil qana qilib o'qiydi? O'zi umuman ishi ham bo'lmaydi hozirlar maktabi bilan, o'qib nima olarding deydi. O'rtoqlari oliy baholar bilan maktabni bitiradi, bola orqada. O'rtoqlari jamiyalarga kiradi, bola orqada. O'rtoqlari bir qandaydir mutaxassislik egasi bo'lib, biri vrachmidi, advokatmidi, yuristmidi yoki injener bo'ladi, bola orqada. Doim orqada. O'zini boshqalardan nuqsonli his qiladi, o'zini past deb biladi boshqalardan. Nima uchun? Ota-onasi mana shunday bo'lishiga yo'l ochib bergan va tek qo'ygan. Farzandni o'zini nuqsonli his qilishining bitta sababi qattiqqo'llik. Ortiqcha qattiqqo'l. Ozgina xato qilsa so'kish eshitadi. Ozgina adasa kalta yeydi. Kalta yo'rada so'kish eshitadi, oxiri nima qiladi? Qo'y deydi, qilmaydi, jim o'tiray deydi. Endi qarang, avvalgi darsda aytdik. Har qanday yaxshi fazilat, har qanday yaxshi fazilat ikkita yomon sifat o'rtasida turar ekan. Tortinchoqlik bilan surbetlik o'rtasida jur'at turadi. Tortinchoqlik bu bitta ayb, surbetlik ayb, ikkalasini o'rtasini olsangiz jur'at bo'lar ekan. Endi xuddi shunga o'xshagandek, qattiqqo'llik bir tomonda yomon sifat, qaltaytirib yuborishlik yomon sifat, shuni o'rtasi yaxshi. O'rni kelganda yaxshi ham gapirasiz, o'rni kelganda xatosini tuzatib ham qo'yasiz. Har qanday yaxshi fazilat ikkita yomon fazilatni o'rtasida turadigan narsa. Tema, ushama, buzib qo'yasan, qo'lingdan kelmaydi, eplolmaysan, tek qo'y, akangga ber, ushama. Doim shunaqa bo'lavergandan keyin, qattiqqo'llik qilinavergandan keyin, bola o'ziga o'zi nima qilmay qo'yadi, ishonmay qo'yadi. Kullu ibn adama xatto'un va xayrul xatto'ina at-tawwabun, dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Odam bolasi borki xato qiladi. Odam bolasi borki xato qiladi. Xato qiluvchilarning yaxshisi tavba qiluvchisi. Qarang, ota bolasini komil inson qilib tarbiyalashni xohlasa tayyor tursin. Nimalarga tayyor tursin? Bolasini xato qilishiga, bolasi bir narsani buzib qo'yishiga, birorta ishni bir noto'g'ri qilib qo'yishiga tayyor tursin. O'chirib olasiz telefoningizni. Xo'p, siz orqaga qaragan bola o'chirib omonat sizga bu ma'da bolalarda bor mana shu darslar. Hali yozuvimiz bor ma'da. Turibdimi? Bu yoqdagilar ko'rmay qolmasin deb bu yoqqa ham. Xato qiladi bola, tayyor turish kerak bunga. Kim xato qilmaydi? Hech narsa qilmagan xato qilmaydi. Kim qoqilmaydi? Yurmayotgan odam qoqilmaydi. Shuning uchun xato qilishiga tayyor turing. Nima, o'zidan o'tmagan mu xato? O'zidan o'tmagan, o'zidan ham o'tgan. Shu qo'liga pulni berib bor. Olma olib kelgan bo'lsam, ona olib kelib jo'nat. Men riskga vaqt qilmayman shu 5-6 so'm pulga. Olib keldi, achchiq ona olib ketdi. Sen odam bo'lmaysan o'zi sen. Sirasi shuna deb boshlaymiz. Yo, avval olib kelganiga moqting. Barakalla o'g'lim, bozorga borib olib ketdi mana o'zi katta bo'lib qoldi o'g'lim. O'zi rasvo bu yoqda. Qo'yga beradigan onalarda olib keldi. Lekin olib keldi-da. Qana qilib oldingiz o'g'lim? Mana qilib oldim, mana qilib oldim. So'ring. O'rgating, qilgan xatosini keyin tushuntiring. Bizda sirasi oxirgisa obor. Nima qilibdi? Ha. Boshidan o'tganlar biladi buni. O'zi zo'rga borib kelgansan, yana qaytarib bordi. Qana qilib olib boraman deydi. Qaranglar-da, biz shu tarbiya bilan shariat bizdan talab qilgandek shug'ullanmaymiz chiqasimiz. Endi ehtimol bordir ayrim odamlar, lekin shariat talab qilgandek tarbiya bilan shug'ullanmaymiz ekan biz.
Bolani o'zida bola o'zini nuqsonli his qilmaslik uchun, boshqalardan past, kamman demaslik uchun bolaga qazoyi qadarga bo'lgan e'tiqodni ta'lim berish kerak. Qazoyi qadar nima ekanligini o'rgatish kerak. Avval ota-ona o'zi bilish kerak qazoyi qadar nimaligini. Qiyomat kunida Alloh taolo bir bandasiga aytadi: "Abdi, a'toytuka malan, famada sana'ta fihi?" Bir bandaga aytadi: "Ey banda, men senga mol-u davlat bergan edim. Nima qilding shu mol-u davlatni?" Banda aytadi: "Robbim, mendan keyin bolalarim kambag'al bo'lib qolmasin deb qo'rqib, bu pulni ishlatmadim shu narsaga." Bolacha ham yo'qoladi deb pul to'playotganlar. Alloh taolo aytdi: "Alam ta'lam bi anni ana ar-Razzaq zul quvvatil matin innal ladzi khashitahu ala auladika min ba'dik qad anzaltahu bihim." Ey bandam, axir meni Razzoq ekanligimni, quvvat egasi ekanligimni bilmasmiding? Diqqat. Sen bolalaringga o'zingdan keyin yetib qolishidan qo'rqqan narsangni, faqirlikni men ular ustiga tushirdim. Bolam mendan keyin qiynalib qolmasin deb turib, ta'lim tarbiyasi bilan shug'ullanmayotgan, Allohni tanitmayotgan, faqat pul topib qo'yayotgan otalar eshitib qo'ysin. Sen qo'rqqan narsani bolalaring ustiga tushirdim, kambag'al qilib qo'ydim bolalaringni dedi. Alloh taolo yana bir bandaga aytadi: "Abdi, a'toytuka malan, famada sana'ta fihi?" Ikkinchi bandaga ham xuddi shu gapni aytyapti: "Ey banda, senga pul berganman, nima qilding?" Banda aytadi: "Ey Robbim, seni eng yaxshi saqlovchi zot ekanligingga, arhamar rohimin ekanligiga bo'lgan iymonim sababli molimni hamma miskin bechoralarga tarqatdim, infoq qildim" dedi. Alloh taolo aytdi: "Ey bandam, sendan keyin farzandlaringni saqlovchi men edim" dedi. Shuning uchun farzandlarini kelajagi haqida g'am qilgan ota-ona Allohdan taqvo qilib yashasin. Shuni o'zi kifoya qiladi. Ammo Allohni tanimasdan, bolalariga ham Allohni tanitmasdan, faqat dunyo imoratiyu mol-u dunyosini qilib yurayotgan otalar xushyor bo'lsin. Alloh qodir zot har narsaga. Ha, Xizr payg'ambari bilan Musa payg'ambar ikkita yetimni devorini urdimi? Nimaga urdi? Tagida xazina bor edi. Bu devor ikkita yetim bolani kiydi. Agar devor yana nur o'rsa, xazina ochilib qolib, bolalar ega bo'la olmay qoladi, talomon qilib yuboradi odamlar. Ammo Alloh azza va jalla bu ikkita yetim bolani ota-onasi solih inson bo'lganligi uchun ikkita payg'ambarni xizmatga solib qo'yapti, ey birodarlar. Tushunalingmi? Demak, bola o'zini nuqsonli his qilmasligi uchun, boshqalardan kamman demasligi uchun, qo'rqoq, jur'atsiz bo'lmasligi uchun qazoi qadar nimaligini o'rgatish kerak bolaga. Bolam, qo'rqma. Sendan faqat ishni qilish sabab natija Allohdan bo'ladi. Va bu bo'lgandan keyin, demak, Alloh shuni xohlagan ekan. Endi ota-onalarga o'rgatish kerak o'zi qazo qadarga bo'lgan iymon. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladi: "Astaidu billah, ma asoba min musibatin fil ard va la fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha, inna zalika ala Alloh yasir." Mana shu qazo qadar haqida. Na yerga va na o'zlaringizga biron musibat yetmas, magar yetsa, biz uni paydo qilishimizdan ilgari kitobda, Lavhul Mahfuzda bitilgan bo'lar. Likay la ta'saw ala ma fatakum va la tafrahu bima atakum wallohu la yuhibbu kulla muxtalin fakhur. Toki sizlar qo'llaringizdan ketgan narsaga qayg'urmagaysizlar va Alloh ato etgan narsa bilan shodlanib, havolanib ketmagaysizlar. Alloh barcha kibr havoli, maqtanchoq kimsalarni suymas. Demak, xulosa, qazoi qadar nima ekanligini ota-ona o'zi o'rganib bilishligi kerak. Bunga bo'lgan iymonini mustahkamlashligi kerak va bu narsani farzandlariga ham ta'lim berishligi kerak. Bolaga ishonchni singdirishligi uchun, o'ziga bo'lgan ishonchni kuchaytirishligi uchun shoshilmaslik kerak. Odob berishlikda tadrij, bosqichma bosqich ish tutishlik kerak bo'ladi. Masalan, bolangizga nasihat qilsangiz, ta'sir qiladigan bo'lsa, so'ymang buni.
nasihat yetadi. Endi so'ksiz foyda qiladigan bo'lib turgan paytda urmay turing. Endi ursiz foyda qiladigan bo'lib turgan paytda uydan haydab chiqarib olmang. Qaytaramiz, nasihat, so'kish, urish va uydan mana shu eng yomon narsa. Oxirgisi uydan haydab chiqarishi yomon narsa. Chunki uydan haydab chiqarsangiz, uni orqasidan keladigan narsa yomonroq bo'ladi. Chunki bola ko'chada qolsa, u yolg'iz qolmaydi. Uni xaridorlar albatta chiqadi. Har xil qing'ir qishiq yo'llarga yetalab ketadigan xaridorlar albatta chiqadi. Internetga tashlab qo'ygansiz, telefoniga, WhatsAppiga, WeChatiga topshirib qo'ygansiz, xohlagan odam bilan gaplashgan. Siz uni tarbiyalamadingiz, boshqalar tarbiyalab ketib qoldi. Agar uydan haydab chiqarishlik oxirgi chora deb aytsak, bu noto'g'ri chora. O'zi chora emas. Sababi ana shu avvalgi darslarda aytganmiz. Bir bolani otasi uydan haydab chiqardi, chiqib ketdi, o'g'illar to'dasiga qo'shilib qoldi. O'g'li qilgani borishdi, bu bolani ko'chani qarab turishiga qo'yishdi. O'g'li qilishdi, ketishdi. Keyin bu o'g'illarni to'dasi tutildi-da, taftish mahkamasida uni ham ismi aytilindi, uni ham chaqirishdi-da, savchasnik deb uni ham qomashdi. Shuning uchun uydan chiqarib yuborishlik, uydan haydab chiqarishlik bu yechim emas. Ayniqsa bizi zamonimizda. Avvalgi davrda odamlarda ko'pi dindor bo'lganligi uchun ko'chada qolgan bo'lsa yetalab uyga olib kirib qo'ygan. Yur. Xato qilgan bo'lsa otang kechirib deb turib yetalab olib kirib qo'ygan odamlar bo'lgan. Hozir hech kim bilan hech kim ishi yo'q. Uydan haydab chiqarib yuborish yo'q. Bolani o'ziga bo'lgan ishonchini orttirishlik uchun qilinish kerak bo'lgan yana bitta ish. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Ixshavshanu fa inna ni'ma la tadum." Soddalikka, to'porlikka odatlaninglar. Zero ne'mat doim bir xil bo'lavermaydi. Haligi bolani oshiqcha taltaytirib yuborish, ortishni erkalatib yuborish, ortib ortiqcha popalab yuborishlik o'ziga bo'lgan ishonchini yo'q qilib qo'yadi dedikmi? Endi shuni aksi. Ancha muncha uyda go'sht bo'lmay qo'yaversin. Ancha muncha ovqat bo'lmay ham qo'yaversin. Aqlli xushyor ota ayrim kunlari ovqatni qisibroq qo'yadi. Yo'qligidan emas, bor bo'lib turib ham. Chunki bola o'zini nafsini tarbiya qilishligi oson bo'ladi shu bilan. Ayrim kunlarda kechki ovqat bo'lmay qo'yaversin. Yo'q bugun ujin. Kechki ovqat yo'q bugun. Nima qilamiz? Non choy ichib yotib olamiz. Hech narsa bo'lmaydi. O'lib qolmaydi bir kun yarim kun. Och qolsa, ozgina qiylansa, och qolgan odamlarni holiga yetadi. Ammo doim mulkonchilik bo'ladigan bo'lsa, bilasizmi nima oladi? Bolasini oshcha sarf-xarajat bilan taltaytirib, erkalatib katta qilgan otani uyida biror narsa bo'lmay qolsa birar kun. Bola bu narsaga odatlanmagan. O'zini jilovlay olmaydi. Bilasizmi? Agar sarf-xarajatni oshcha qilib, mol ko'lchilikda boqilgan farzand bir daniga otasini qo'lida pul yo'q bo'lsa, ikkita ishdan bittasi bo'ladi. Bu bola harom ishlarga qo'l urishni boshlaydi yoki odamlardan ta'ma qiladigan ta'maga kirib qoladi. O'zi eskidan qo'lida bir davlati bo'lib kelgan odamlarni qarasang, bolalarini jat taltaytirib olmaydi. O'rtacha yo'q deb qo'yadi. Endi kecha bo'lganlarni qarasang, va shu bilan buziladi bolaning tarbiyasi. O'zi student kambag'al bo'ladi deymiz-ku doim. Mana shu yaxshi narsa. Chunki shu yo'qchilikni ko'rib katta bo'lishlik kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Iyyakum wattana'um, fa inna ibadallohi laysu bil mutana'imin." Ne'matlarga berilib ketishlikdan, huzur halovatga kirishib ketishlikdan ehtiyot bo'linglar. Zero Allohning bandalari huzur halovatga berilgan bo'lmaydi. Demak, to'porlik deganda biz borini yeb ketaverish, borini kiyib ketaverish, bori bilan kunni o'tkazib ketaverish juda ham komfortni talab qilmaslik. Mana shu narsa bolani o'ziga bo'lgan ishonchini orttiradigan sabablardan. Qaranglar-da, Alloh taolo Qur'onda siz bilan bizga ta'lim berdi. Payg'ambarlarning hayoti bilan. Hamma payg'ambar hamchi boy badolat yashamagan. Biz ibrat olaylik, dars olaylik. Shu uchun Alloh taolo payg'ambarlarda hayotini mashaqqatli qildi. Muhammad alayhissalom yetim qoldimi? Yetim qoldi. Bobosining qo'lida qoldimi? Qoldi.
Amakisinin kolu da kaldı mı? Kaldı. Abu Talib de balları köpüdü. Özü kambakalıdı. Avukat az buları da balları köpüdü. Karın aç, avukat da apkigende, balları hücum kılardı avukatke. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah bergen adabıyla bir çekede turardı. Karnı aç kap getirdi bana şu adabı tüfeğini. Meşakkat mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işgeye rapa koy baktı mı? Habibi özünü en yakışık görgen bandası Muhammed aleyhisselam mı? Barçılı yokçılık, barçılı yokçılık bin Allah-u Teala terbiye kıldı. Çünkü cep talteter olmayalar balları yedir. Dedem anaka telefon çıktı. Ne oğlum? Dedem anaka nasıl çıktı? Ne oğlum? Bu miydi? Bu miydi? Bar yokçuluk ki adetlendireylik. Kolumuzda tolup taşık getirken bu seyem. Çünkü hemen yok onu sırası muhayyakı verişlik, balanı buzladı terbiyesi. Addebeni Rabbi fe ahsana ta'dibi dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim menge adab verdi ve adabımla çırali kıldı. Balanı nuksanlı kıskılışı özünü. Özünü başkalarından pas görüşlüğün yine bir de sebebi ata ana barlarda ayrışı ortasına. Bir bala var, zihinlik. Yine bir de balayız var, inceleyemez. Bir de balayız kuvvetli cismanın yuhan, ikincisi kiçkin ara. Bir de balayız çıralık, ikincisi orta çıralık. Eğer zihni pas bu gendi, çıralığı boma gendi, cüstası kiçkira bu gendi, çekici sıra olursanız, bana şu aşıur bir naks. Özünü nuksanlı kılıçlık. Mana şu şuur küçüyüp gider. Özünü atası sürüp durgen bosa onu. Sen passan deyip durgen bosa. Kendi kalıp bu şuurunu kalıbı da payda olmasın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etediler. Sâvû beyne evlâdikû fil atiyyeti. Atalarda, sallâ salam infak kılıçta, ballarda ten kılıylar. Elbette bitti balazı köpüre yaş görersiniz. O bar o. Kencası mı, kattası mı, oğlizi mi, kızı mı, bittesini yaş görersiniz. Aşça. Ama bunu kör satıp bu işini yakışmaz. Bunu zahir kılıçlı yakışmaz. Muamelede hammasını tenkör işini gereği bulur. Normalimde başı raziyallahu anh'dan rivayet kılınadı. Bu hadis İmam Buhari ve Müslim'den kilitirildi. Dersimizin nihayesi. Normalimde başı reytadı. Atam beni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aldığı yap gelip etti. İnni nehaltu ibni hada gulaman kâneli. Bana balamge dedi, bitti gulamımı hediye kıldım dedi. Bana oğlumge bir gulam barıda hizmet yok, şunu hediye kıldım dedi. Kala Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, ekulle veledike nehalte mitle hada. Hama ballarınge şunu yoksa gene sana verdiğimi dedi. Atası yok dedi. Kaytarı var onu dedi. Hiç kaysi balası yıkmayan murvatı, bitti balası yıkılıyordu. Peygamberimiz kaytarı var bunu. اتقوا الله واعدلوا بين اولادكم فرجع ابي فرد ذلك الصدقه Peygamberimiz aittiler Allah'dan korkuylar Allah'dan korkuylar farzatlaringiz orasida adolat qilinglar dedi Shuning uchun qarangda kenja bolasiga ko'proq bu narsa ko'tarib kelasizmi yoki hammasiga faqatgina bitta bolasiga shu qandmidi shokoladmidi ko'tarib kelaversiz narigilar nima bo'ladi Aytmaydi hiç kaysa. İnlemiydi. Lekin köyünü çöküp oladı. Aki ülke tartışıp geldi. Akeniyle uğru orasız. Akeniyle uğru orasız. Soramazdan adalat. Kim tamandalı gibi. Yani bir rivayette. Akullahum vahabdelahu mitle hada. Hama balların ge şuna kadar sana verdiği mi doğdu? Yok dedi. Peygamberimiz ettiler. Fala tuşhidni. İzen fe inni la eşhedü ala cavr. Hama ballarınge verdiği mi? Yok. Beni bu işe güvah kıma dedi. Men cavrge dedi. Adalatsızlıkke güvah bulmayman dedi. Şunun için ballarımızı köylünü çöktürüp özünü nuksanlı ıksıkılışı ki sabah bulat gençlerden bittiyse ballarda ne makılışıken? Birini ikincisinden ayrıştı. Sonra ettiler. Aya surruke. An yakunu ileyke fil birri seva. Sonra ettiler ki peygamberimiz Başir'ye Başir dedi. Senge yakşılık kılıçta farzantlarının hamması teng buluşunu halıysa mı dedi. Hamma farzantıyı senge bir kılı yakşılık kısa. Bana şu nasıl seni husan kıladı mı dedi. Hadir cevap verdi. İzen fasavvi beynahum fil ata.
Onda bo'lsa, yaxshilik ham hammasiga bir xil qildiradi. Aqlli ota hech qachon bolalarini o'rtasini ayirmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning huzurida bir odam o'tirgan edi. Bu hadis Anas ibn Malikdan. Payg'ambarimiz oldida bir kishi o'tiruvdi, kichkinagina o'g'ilchasi keldi. Haligi odam hali o'g'lini olib peshonasidan o'pib quchog'iga o'tkizdi. Sal turib shu odamni kichkina qizchasi keldi. Hali qizni o'pmadi, quchog'iga o'tkizmadi, shat ro'prasi yo'q, o'tirmagan, o'tkizib qo'ydi. Ayirib qo'ydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni ko'rib turib, ularga teng qilsang bo'lmaydimi dedi. Ularga bir xil muomala qilsang bo'lmaydimi dedi. Hatto mana shu o'pib erkalatishni quchog'iga o'tkizishida bir xil muomala qilmasa payg'ambarimiz adolatli ish qilmading deb aytyapti. Allohdan o'g'il so'rading, qiz berdi. Qiz so'rading, yana o'g'il berdi. Nima, u o'zini o'g'il o'zini his qilyaptimi? Bolangizning zehni pastroqdi, nima, o'zini shunaqa bir zehnsiz qilyaptimi? Allohni berishi edi. Ayirmaslik kerak bolalar. Ayirmaslik kerak. Demak, birodarlar, bolalarimiz jur'atli, o'ziga ishonchi bir kuchli bo'lgan farzandlar bo'lishi uchun uzoq mehnat qilishimiz va uzoq sabr qilishimiz siz bilan bizdan talab qilinadi. Shunda shoyat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ko'zini quvontirgan ummatu Muhammadni tarbiyalagan bo'lsak. Aqulu qawli hada